Qo'ygan qo'ygan. Zo'rg'a tursinlar, portlab ketdilar keyin. Yomon bo'lib. Shu daraja ataka qilgan, urushgan. O'sha yumshoq gap. Boshqa narsaga ketib qoldi. Ha. O'sha narsani balkim qayoqdan bilasiz? Ha. Oxiri chiqib Siz ketdingizda. bor qizim, osh damla degandan. Biz ishi 5 ta. Vaqtingiz bor. Bo'ldi. Man biror narsa deyman, o'g'lim. Baroqa, sen ham yordamlash. Yo'q, baroqa desa, qiz bolami baroqa deydilar. Yo'q, unaqa. Sizlar o'tirib turinglar, hozir deyman. Ha, men hozir. Men hozir. Hı. Xotinimda ishim bor. Dadasi, qozon qayoqda edi? Astag'firulloh, astag'firulloh. Bo'pti. Yaxshilab gaplashing. O'zingiz chiqib keting bo'lmasa, Jahongir aka. Давайте. Boshqa ketib qoldi. Hammasini onasi qilgan. Dadasi, gugurt qayerga qo'yuvdingiz deb. Мотор. То есть мотор, ha? Давай. Начали. Voy, qizim. Qizim, nima o'tiribsan? Osh ovqatingga qaramaysanmi? Osh ovqatingga qaramaysan. Qudam ikkimizni. Ha, qudam ikkalamizni axir og'izlarimiz qurib. Choy damlab kel hech bo'lmasa. Choy damlab kel hech bo'lmasa. Hozir. Hozir, hozir. Dadasi, qaraversin. Demang dedim-ku. A, yo'q. Ey, o'tiring. Keng, demang, chiqib ketavering. Hozir oyi ishda. Bo'ladi. Hech narsa bo'lmaydi, siz chiqib ketavering. Choydan, ha? Есть, начали. Sen bu. Ketdik. Qudam ikkalamizni og'izlarimiz qurib ketdi. Hech bo'lmasa choy choy damlab kel. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Siz chiqib ketavering. Turing. Hozir men. Hozir. Sizlar o'tirib turinglar. Oqsoqlanib sal. Kulmang, kulmang, kulmang. Ey, Qudajon. Qudajon, men sizga nima degandim? Ish beradi deganmidim? Ha, baraka topding. 2, 1.